Endi 1 oylik. Biz hozir bolamizda og'zida молочницasi borligi uchun обработка qilmoqchimiz. Mana. Hozir ko'rsataman. Mana молочница joyini, mana bolamizning og'zilari, ipolni og'zilarida mana. Hozir обработка qilamiz. Kechotkaga qattiqroq foizli glyukoza. Paytida tepadan pastga qaratib, mana kirgizdingiz, tepadan pastga qaratib bitta artasiz. Biza polностью mana tepadan pastga qaratib, naql qo'lingiz hamma joy tarafga bitta kirib chiqishi kerak. Buni sababi agarda onalar ko'p og'riq qoldiruvchi dorilar ichsa yoki bolalar o't qopi yaxshi bo'lmasa, o't qopida dimiqishi bo'lsa, ichak sistemalari yaxshi bo'lmagan holatlarda shunaqa holat bo'ladi. Og'izda молочница ko'p bo'ladi. Hozir lecheniya yozib beraman oyisiga, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ko'proq ichak floralarini yaxshilaydigan dorilar berishimiz kerak bo'ladi. Agarda bu holat asoratlansa, bolalarda og'iz bo'shlig'ida ikkilamchi infeksiyalarning ko'payishiga olib keladi. Bunday holat yuz bermasligi uchun albatta siz shifokoringiz ko'rigiga olib chiqib ko'rsatishingiz shart.